Duo degani o'zi chaqiriq, keyingi ma'nosi duo. Allohdan so'rash, Allohga iltijo qilish, Alloh taolodan umidvor bo'lish. Nimaiki maqsudimiz bor, matlabimiz bor, uni Allohdan so'ramog'imiz darkor. Allohdan nimani so'raymiz? Alloh aytayapti, mendan so'rang ey bandam deyapti. Ey bandam mendan so'ra deyapti. Allohdan nimani so'raymiz? Alloh taolodan birinchi so'rashni o'rganmog'imiz darkor. Nima so'rashimiz kerak Allohdan? Agar birovdan bir narsa so'ramoqchi bo'lsak, avval uni bilishimiz kerak, tanishimiz kerak. Nimaga qodir ekanligini bilishimiz kerak. Undan keyin unga qanday murojaat qilishni bilishimiz kerak. Undan nima so'rashni bilishimiz kerak. Avvalo Allohni tanimog'imiz darkor. Go'zal ismlari, chiroyli sifatlari bilan. Alloh taolo mutlaq qudrat, mutlaq izzat, mutlaq imkoniyat egasi. Allohni tanimog'imiz darkor. Undan keyin undan nima so'rashligimizni bilmog'imiz darkor. Salaf-u solihlardan birlari Alloh taolodan iltijo qilib, duo qilib so'raganlar. Ya Rob, sendan nima so'rash kerak ekanligini sen menga anglat deb aytar ekanlar. Menga nima kerak men bilmayman o'zim. Men ojizman, bandaman, shoshqaloqman. O'z nafsimga o'zim ba'zida zulm qilaman, bilmayman nimasini so'rashlikni. Ya Alloh, sendan nima so'rashligim kerak bo'lsa o'zing menga anglat. Payg'ambar alayhissalatu vassalomni, sahobiylarni duolarini hammamiz bilamiz. Allohumma inna nas'aluka khayra ma sa'alaka minhu 'abduka wa nabiyyuka Muhammadin sallallohu alayhi va sallam wa na'udhu bika min sharri ma sta'adha minhu 'abduka wa nabiyyuka Muhammadin sallallohu alayhi va sallam. Olimlar aytadilarki, go'zal duolardan bittasi shu. Ya Alloh, payg'ambaring, rasuling Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam sendan nima so'ragan bo'lsalar, nima yaxshilik tilagan bo'lsalar ham men o'sha narsalarni so'rayman va tilayman. Payg'ambar alayhissalom Robbilaridan nima so'ragan bo'lsalar, nima tilagan bo'lsalar, dunyo va oxirat saodati uchun ya Rob men ham o'sha narsani so'rayman. Hazrat payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam habibing va nabiying sendan nima narsadan panoh so'ragan bo'lsalar, Parvardigor o'sha narsalardan men ham panoh so'rayman. Meni ham o'sha narsalardan asragin. Eng to'g'ri narsani so'ragan payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam. Eng to'g'ri narsadan panoh so'ragan Hazrati payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam.